Inson qadri uchun tamoyil asosida odamlarni rozi qilish mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning ustuvor yo'nalishiga aylangan. Bu borada 2024-yilda g'alla hosilidan bo'shagan maydonlarda takroriy ekinlarni ekish ishlarini tashkil qilish bo'yicha muhim chora-tadbirlar belgilab olingan. Takroriy ekinlar daladagi asosiy ekin hosili o'rib, yig'ib olinganidan keyin o'rniga ikkinchi marta ekiladigan ekinlar hisoblanadi. Ekilgan yilining o'zidayoq hosil beradi, yerdan unumli foydalanishga va maydon birligidan ko'proq miqdorda qishloq xo'jaligi mahsuloti olishga ko'maklashadi. Qisqa qilib aytganda, takroriy ekin qo'shimcha daromad to'kinlik manbaidir. Bu borada Toshkent viloyatida ham muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Viloyatda 2024-yil g'alla hosilidan bo'shagan maydonlarda sabzavot, polis, kartoshka, dukkakli va boshqa ekinlarning tez pishar navlarini qisqa muddatlarda ekish, parvarishlash va yetishtiriladigan hosilni nesnobud qilmasdan yig'ib olish, saqlash, qayta ishlash, eksportga yo'naltirish hamda aholi bandligini ta'minlash bo'yicha muhim chora-tadbirlar ishlab chiqilib, viloyat shtabi shakllantirilgan. Tumanlarda 2024-yil g'alla hosilidan bo'shagan maydonlarni shakllantirilgan ro'yxat asosida ishsiz aholi va yoshlarga ajratib berish orqali ularning bandligi hamda daromadlarini ta'minlash, yerlarni ekishga tayyorlash, moddiy resurslar bilan ta'minlash hamda takroriy ekinlarni qisqa muddatlarda ekish va parvarishlash tadbirlarini tashkil qilish, yetishtirilgan qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarini nesnobud qilmasdan tizimli ravishda yig'ib olish, saqlash, qayta ishlash, eksportga yo'naltirish va kuz-qish mavsumiga zaxira qilish tadbirlarini tashkil qilish, monitoring markazini tashkil etib, amalga oshirilayotgan ishlarni kunlik tahlil qilish, tumanlar kesimida ma'lumotlarni umumlashgan holda respublika shtabiga taqdim etib borish viloyat shtabining ustuvor vazifalaridan. Ayni yo'nalishda viloyatning Oqqo'rg'on tumanida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar diqqatga sazovor. Shu bois Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanidagi Qobil Azam fermer xo'jaligida 2024-yilda boshoqli don ekinlaridan bo'shagan maydonlarda takroriy ekish bo'yicha ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Tadbirda viloyatning tegishli tashkilotlari vakillari, mas'ul idoralar mutaxassislari ishtirok etishdi. Unda so'zga chiqqanlarning ta'kidlashicha, joriy yilda viloyatda g'alladan mo'l hosil yetishtirildi. Shu bois dalalarda hozir g'alla o'rim yig'imi ishlari avjida. G'alladan bo'shagan yerlarga esa zudlik bilan takroriy ekinlar ekishga kirishilgan. Chunki g'alla o'rimidan oldin dehqon g'allani sug'oradi. Shu bois yerda namlik bor. Mavjud namlikdan unumli foydalanib, tezlik bilan takroriy ekin ekilsa, bu suvni ham tejash imkoniyati deganidir. Takroriy ekin oziq-ovqat xavfsizligi uchun muhim ahamiyatga ega. Aynan takroriy ekin qishloq xo'jaligi mahsulotlari narxlarining ichki bozorda barqarorligini ta'minlashga imkon beradi. Qolaversa, eksport ko'lamini kengaytiradi. Ma'lumki, iqtisodiy daromad eksportdan bo'ladi. Bu esa daromad manbai demakdir. Eng muhimi, ijtimoiy himoyaga muhtoj yurtdoshlarimiz yoshlar ish bilan ta'minlanadi. Mana bugun Toshkent viloyatida 100 ming gektar maydonga takroriy ekin ekish rejalashtirilgan. Bugungi kunda mana g'alla mavsumi juda jadal ravishda ketmoqda. Shundan 50 ming gektarimiz g'alladan bo'shadi. Buni biz peshma-pesh takroriy ekin joylarda olib boryapmiz ekishni. Shu 100 ming gektar maydondan 21 ming gektar maydonimizni biz aholimizga, bu yoshlarga, kam ta'minlangan oilalarga, ayollar daftarida fuqarolarimizga ajratish belgilaganmiz va mana bugungi seminar maqsadi tumanlarimizning hokim o'rinbosarlari qatnashdi. Oqqo'rg'on misolida ko'rsatib berdik, qanday ishlar tashkil qilinganligi va mana joyida takroriy ekinni peshma-pesh ekishni. Asosan takroriy ekinimizni biz 10 ming gektar kartoshka ekish belgilangan, 11 ming gektar sabzavot ekinlari ekamiz, 10 ming gektarga takroriy shol ekin ekamiz va 17 ming gektar maydonga chorva oziq ekinlari ekamiz. Ayni mavsumda fermer xo'jaligi tomonidan mazkur yer maydonlari somondan tozalanib, ekin ekishga tayyorlab berildi. Tadbirda fuqarolarga takroriy ekin uchun berilgan yerlardan unumli foydalanib, yaxshi mahsulot yetishtirish bo'yicha kerakli tavsiyalar berildi. Bugungi kunda aholi sonining keskin ortishi sababli oziq-ovqatga bo'lgan talab kun sayin ko'paymoqda. Bu esa o'z navbatida oziqaviy ekinlarni yetishtirish aholini to'yimli va sifatli ozuqa bilan ta'minlashga qaratilgan ilmiy tadqiqotlarning muhimligini ko'rsatadi. Hozirgi kunda jahon miqyosida sifatli va mikroelementlarga boy bo'lgan bug'doy, guruch, loviyadan tayyorlanadigan mahsulotlar, ayniqsa bolalar uchun maxsus oziqalar keng ko'lamda savdo rastalarida o'z o'rnini topmoqda. Donli ekinlar, sholi, bug'doy, fasol, loviya yormalaridan tayyorlanadigan mahsulotlar, ayniqsa bolalar uchun benihoya ahamiyatga ega.
Bugungi seminar g'alladan bo'shagan yer maydonlarida takroriy ekin ekish masalasiga bag'ishlandi. G'alladan bo'shagan yer maydonlarini hududdagi issiq aholilarga 30 sotlik, 50 sotlik, 60 sotlikdan 1 gektardan bo'lib berish rejalashtirilgan. Bugungi kunda 7000 gektardan ortiq g'alladan bo'shagan yer maydonlariga takroriy ekinlar ekiladi. Bundan tashqari eksportyor korxonalar biriktirildi. Ushbu eksportyor korxonalar issiq aholini urug'i bilan agrotexnik tadbirlari bilan yetishtirilgan mahsulotni sotib olish kafolatlaydi. Natijada 4000dan ortiq aholini ish bilan ta'minlash choralari ko'riladi. Bugungi kunda tumanda yer maydoni 13000 gektardan oshiq tashkil qiladi. Shundan 7100 gektar g'alla ekilgan, qolgani paxta maydonlardan iborat. Hozirgi kunda g'alladan bo'shagan yer maydonlarini aholini bandligini ta'minlash maqsadida bo'lib tarqatildi, ishlar boshlab yuborildi. Asosiy maqsadimiz aholini bandligini ta'minlash va farovonlikka erishishdan iborat. Mana bugun bizning fermer xo'jaligimizda juda katta seminar tashkil qilindi. Qobil Ag'zam Fayz fermer xo'jaligi Oqqirg'on tumanida faoliyat yuritadi. Asosan paxta g'alla, ko'p tarmoqli bo'lgani uchun bog'dorchilikka ixtisoslashgan. 2024 yilda paxta 40 gektar, g'allamiz 36 gektar bo'ldi. 70 sentnerdan oshiq g'alla hosil olyapmiz. G'alladan bo'shagan yerlarga zudlik bilan takroriy ekish choralarini ko'ryapmiz. Peshma-pesh somondan tozalab, shudgorlab, yerni tezroq tayyorlab, yerlarni aholiga bo'lib beryapmiz. 11 gektar maydonimizni tayyorlab, 32 odamga ehtiyojmand, yoshlar daftaridagi, ayollar daftaridagi, chet eldan qaytgan fuqarolarga berdik. Endi ular bu maydonga fasol mahsulotini ekadi. Endi ular o'zini sharoitidan kelib chiqib, oilasini farovonligi uchun ehtiyojiga mos qishloq xo'jaligi ekinlari ekan. Oqqo'rg'on tumanida 29 ta mahalla mavjud. 120 ming nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. Endilikda tuman hokimligi tomonidan ishsizlar sonini kamaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Buning uchun mavjud imkoniyatlar qayta ko'rib chiqilib, to'laligicha ishga solinyapti. Tumanda boshoqli don ekinlardan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar turlari bo'yicha ekin joylashtirish rejalashtirilgan. Aynan Oqqo'rg'onning o'zida 10800 gektarda ikkinchi takroriy ekin ekish ko'zda tutilgan. Yer oluvchilar ro'yxati mahallalar yettiligi tomonidan shakllantirilib, ularga ajratilgan yerlar bo'lib berilmoqda. Natijada 2,5 ming nafar ishsiz, 2 ming nafar yoshlar, 460 nafar xorijda ishlab qaytganlar, ehtiyojmand oilalar farzandlari yerda mehnat qilib, oilalari daromadini oshirish choralarini ko'radilar. Masalan, Dilshod Dusanov tumanning Beshovul mahallasida yashaydi. 44 yoshda 5 yil Turkiyada mehnat migranti bo'lib ishlab kelgan. Endilikda davlatimiz tomonidan berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, oilasi, farzandlari yonida bo'lish uchun fermerdan 50 sotlik yer olib, dukkakli ekin yetishtirish niyatida. Oqron tumanida yashayman. 5 yil Turkiya davlatida ishlab keldim. 3 farzandim bor. Shu otanam bilan yashayman. Prezidentimizga rahmat, yer ajratildi. 50 sotlik yer oldim. Endi oilam bilan ishlayman, xudo xolasa, shu fasol ekaman. Oilamizga daromad. 5 yil Turkiyada bo'ldim. Bolalar chaqamni uzoqda bo'lib, kosamizni oqirmadik. O'zimizni oziq-ovqatlar bilan ta'minlaymiz. Hozirga qadar moyli ekinlar O'zbekistonda qisman ekilgan, lekin natijasi olimlar kutganidek bo'lmagan. Endilikda aholining oziq-ovqat mahsulotlariga talab hamda ehtiyojlardan kelib chiqqan holda sohaga zamonaviy texnologiyalarni keng jalb etish orqali mahsulot sifatini yaxshilashga e'tibor qaratilyapti. Ya'ni rossiyalik seleksioner olimlar bilan birgalikda O'zbekiston sharoitiga mos kungaboqar urug'liklari keltirilib, ularni ekish, yetishtirishning o'ziga xos agrotexnik tadbirlari yo'lga qo'yiladi. Bu Sirdaryo viloyatining Sayxunobod hamda Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on va Bo'ka tumanlarida olib boriladi. Shu hududlarda kungaboqar hosili qayta ishlanib, o'simlik yog'i hamda chorvachilik uchun ozuqa yem bazasi yaratiladi. Dastlab urug'lik tayyorlanadi, ekilib, ilmiy yondashilgan holda o'stiriladi va hosil olinguniga qadar parvarishlanadi. Keyin esa pishib yetishgan hosil Rossiyaning Voronej shahridagi Agrarian kompaniyasi tomonidan sotib olinadi. Ya'ni hozirning o'zidayoq xaridor ham aniq. Ayni vaqtda rossiyalik hamkorlar loyihaning dastlabki imtiyozi sifatida Oqqo'rg'on tumaniga investitsiyalar kiritishmoqda. Hosil pishkunga qadar esa eng zamonaviy uskunalar tumanga keltirilib, yog' ekstrakt zavodi ham ishga tushiriladi. Bu mahalliy aholi uchun daromad manbai degani. Olib borilayotgan tizimli ishlar natijasida 150-200 nafar mahalliy aholi vakillari doimiy ish bilan ta'minlanadilar.
Biz ayni vaqtda O'zbekistonning ushbu hududida sanoat usulidagi kungaboqar o'simligini yetishtirish niyatidamiz. Avvalo urug'lik yo'nalishida ishlar olib boryapmiz va yetishtirilgan hosildan to tayyor mahsulotgacha, ya'ni o'simlik yog'i olishgacha bo'lgan uzviy zanjir yaratildi. Ishlab chiqarish, o'stirish, qadoqlash, qayta ishlash, sotib olish ushbu muhim jarayonlar shu yerning o'zida amalga oshiriladi. Bizning loyihamizni Oqqo'rg'on tumani hokimligi juda yaxshi qo'llab-quvvatladi. Hosil 100 kunda tayyor bo'lsa-da, biz uni 80 kunda olishni rejalashtiryapmiz. O'zbekiston quyoshi bunga imkon beradi. Yurtingizda urug'lik hosil olish imkoniyatlari katta. Loyiha doirasida ilmiy asosda chorva mollari uchun ham oziq-ovqat bazasi yaratiladi. Kelgusida rossiyalik hamkorlar bilan birgalikda o'quv kurslari ham tashkil etiladi. Respublikamiz bo'yicha 20 nafardan ortiq agronomlar tayyorlanadi. Maqsad agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarib, yuqori hosil hamda daromadga ega bo'lishni ta'minlash. Jamg'armamiz tomonidan tomorqachilarga, yoshlarga, ayollar daftardagi, kam ta'minlangan fuqarolarga va migratsiyadan qaytgan fuqarolarga o'sha imtiyozli kreditlar asosida o'sha g'alladan bo'shagan maydonlardan ekin ekib daromad olish uchun imtiyozli kreditlar ajratib kelinmoqda. Bu imtiyozli kreditlar ajratilgan yerlardan daromad olish maqsadida o'sha fuqarolarga, yoshlarga, ayollar daftaridagi fuqarolarga, kam ta'minlangan oilalarga mineral o'g'it, ko'chat, urug' yetkazib berish maqsadida kreditlar ajratiladi va bu kreditlar natijasida ular yerlaridan ekin ekib daromad olib, oilalariga qo'shimcha daromad manbai sifatida foyda olishadi. G'alladan bo'shagan maydonlarga ekin ekish natijasida eksport salohiyati oshadi. Bozorlarda mahsulot hajmi oshadi. Bundan tashqari mana qayta ishlash korxonalarini xomashyo bilan ta'minlash hajmi ortadi. Asosiy vazifa oziq-ovqat xavfsizligi ta'minlanadi. Birinchi o'rinda Toshkent viloyatining 3 ta tumani 700 ta aholisi mavjud 10 tadan katta mahallalarda Chinoz tajribasi asosida ixcham issiqxonalar tashkil qilingan va ushbu issiqxonalar muzlatgich, saralash, qadoqlash korxonalari tashkil etilib, ular kooperatsiya asosida biriktirilib, birgalikda hamkorlikda ish olib borilmoqda. Ya'ni ular yetishtirgan mahsulotlar muzlatgich omborxonalarda saqlanyapti va qayta ishlanib eksportgacha yo'naltirilmoqda. Ichki iste'mol bozorlari ham shu mahsulotlar bilan ta'minlanmoqda. Buning natijasida o'sha ichki bozorlarimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan to'ldirib borilmoqda. Jamg'armamiz tomonidan bundan tashqari tomorqachilarga, issiqxonaga, quyonchilik, matokultivator, qishloq xo'jaligi asbob-uskunalari, mineral o'g'itlarga kurkachilik, asalarchilik yo'nalishlariga ham kreditlar ajratiladi. Joriy yilning 6 oy davomida Toshkent viloyatining tomorqachilari uchun 20 milliarddan oshiq mablag'lar ajratib berildi. Endrikda g'alladan bo'shagan 940 ming gektarga yaqin yer maydonida takroriy ekinlar ekiladi. Takroriy ekinlar haqiqatan ham xalqimiz uchun oziq-ovqat manbaidir. Zaxira ham shundan yaratiladi. Bu bozorlarimizdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari tan narxining barqarorligini ta'minlaydi. Respublikamiz aholisini arzon va sifatli oziq-ovqat mahsulotlar bilan uzluksiz ta'minlash va fermer xo'jaliklari iqtisodini mustahkamlash maqsadida joriy yilgi g'alladan bo'shagan maydonlarda takroriy ekinlar ekilmoqda. Har bir kunni g'animat bilgan dehqonlar tomonidan takroriy ekin ekish ishlari qizg'in davom etmoqda.